Assalomu alaykum, bizni kuzatuvchilarimiz. Mana bugun ishlarimiz yakunlanyapti. Xayrobod qishlog'ida bo'ldi, Paxtaot rayonidagi. Ko'rib baho berishingiz mumkin. Ko'chalarimiz микс variantda bo'lib o'tdi. Цоколь larimiz mana коричневый цвет da, arg'amchi gullarimiz bilan ko'rib baho berishingiz mumkin. Mana стеклохоз ga bosiladi. Мраморный крошка tepasi. Yuvib yuvib ishlatsangiz bo'laveradi bemalol. Ichkarini ham ko'rib baho berishingiz. Ichkarilarimiz trendagi oq fasonda bo'lgan. Mana шов lari ham oq. Bemalol murojaat qila olasizlar. Ko'rib baho berasizlar. Eng arzon, eng sifatli narxlar faqat arzon chakada hamyonbop гибкий камень lar desanglar, YouTube kanalimizda chiqadi. Andijon гибкий камень Telegram gruppalarimiz bor. Bemalol murojaat qila olasizlar. Mana ishlar bunday 1 soatlik ish qolibdi chola. Tugaydi, xudo xohlasa, bemalol murojaat qila olasizlar. Sizlar bilan doim arzon chaka.